Assalomu alaykum qadrdonlar. 2026-yil 20 aprel mana biz сербийский slivalarımizga daralarni tikyapmiz. Xudo xolasa bu eng serhosil qoqib bo'ladigan slivalardan hisoblanadi. Mana mevalarni ko'rsatib qo'ying. Mana nihoyatda serhosil har bir nimasida chiqqan. Mana o'ralari ham katta bo'lib qoldi. Bu xudo xolasa iyun oyini oxiri, iyul oyini boshida pishadigan. Mana oralarini ham ko'rsatib qo'ying. Mana oralari juda katta-katta bo'lib, hamma shoxida meva qilgan. Bu mana kuzgi noyabr oyiga tayyor bo'ladigan Black Splendor американский sliva ko'chatimiz. Mana tomonda shu bog'ni o'zidan ilib ko'paytirib qo'yganmiz. Mana сербийский sliva ko'chatlarimiz nihoyatda chiroyli bo'lib turibdi. Xudo xolasa chekkaroqlarda yana Svetariyani Gulos, Maykres, Ufa, Donald, Anjir shoptallarimiz bor. Kimga ishonchli ko'chatlar kerak bo'lsa bizga murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 97 681 77 74. Sog' bo'lasizlar.